Blogerlarda ko'p aytmasa ham bo'laveradi. 500 dan ziyod bloger bor. Qaysi biri ertalabgacha nima hunar ko'rsatarkin deb tasavvur qiling, Ozodbek Nazarbekov ertalabgacha qo'riqchilik qilib yursa. Umuman, madaniyatni shakllantirishni nazarda avvalo o'zimizdan, masalan, axlatni duch kelgan joyga emas, balki maxsus chiqindi qutisiga tashlashdan boshlasak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Meni hayotim o'tadi ko'chada. Hamma joyni supuraman ko'chada, davay tozalaymiz ko'chada. Va ko'cha o'rgatar ko'p narsalarni, davay tozalaymiz ko'chada. Va ko'cha o'rgatar ko'p narsalarni. Hozir tozalamadikmi shu? Boshqa ko'cha emasmi bu? Shu ko'cha. Axlat tashlagan 100 ming so'm shtraf deb yozganimiz qani? Mana axlatga tashab ketishdi. 100 ming ham tashab ketishdi bu aka. Uni ol, davay tozala, tez tozala. Nozing tushuntirma menga, tushuntirma, boshimga qotirma meni bo'ldi. Voy yig'lashdan oldin o'ylash kerak bu narsani, xo'pmi? Xullas, boshimga qotirma. Men seni tashab ketaman. Tashab ketmang. Men seni tashab ketaman dedim bo'ldi. Ishonmasang tashab ketaman. Tashab ketma shu yoqqa. Yo tozalab charchadik. Paketga so'g'ini olib bor yo'q. Aka, bu darslarida svet yo'q. Mana hozir musorga pul to'lanmasa, svet yonmayaptimi? Men senga musorga pul berdim. Etkaq tashlagan. Musorga tashladim. Qani pulimni olib, Musorga tashladim. men qanaqa asabiylashmayman, aka? Tanganlayt molimisan. Hech kimga aytmaydi. Nima qilaydi? Mana bu 3 ta nima? Bu? Ha? Mana. Birinchisi shishaga, Ha. ikkinchisi qog'ozga, Ha. uchinchisi plastikka. Bu bizda. Shishami, qog'ozmi, plastikmi bu? Saldan yordam olsa bo'lmaydimi? O'la, ana shu bomushga yordam bergan 10 ming bizon qilishni. Hey, odamni kuldirmaydi, nima qilamiz? Qaqtashi. Bo'lib tasha. Qanday gap? Odamlarga hayronsan-da. Plastikka bittasini qara. Plastik tashab ketibdi. Jo'rak sixrob. Qog'ozga pul tashab ketibdi. Bizani pulimiz bu. Shu meni peshnaterimmi? Xullas aka, men sizga bilan. Sani ham shu pul, sani tashab ketadi. Bo'ldi. Sizni qaysiga tashaylik? Plastikami, qog'ozgami? Yordam beringlar, tagiga joriy qilishyapti. Nima qilyapsan? Men o'zim sizga yordam beraman. Yordam beringlar, bomush yordam bermoqchi. O'zi bilan o'zi kelishmaydi. Tozalab buni ko'p gapiraman. Krasavchik. Assalomu alaykum. Sizga gapiraman. Chiroylisiz. Voy, qarashlaringizni qarang, chiroyligani. Voy, asal. Ko'zlari rangini qaranglar, Brad Pittga o'xshaydi. Asal, xosiz. Men sizni sevib qolganman, asal. Bu ana emasmi ish qilib? Shrankmi, frankmi? Qanaqa prank? Qo'ysangchi, men просто sevaman. Oynaga qaramaganmisiz? Qarang, qanaqa chiroylisiz. Kiyimlaringiz yarashgan, oranjiy kiyimlarda. Asal, ajal. Musorchimi? Nima qildi? Sevgi yosh tanlamaydi. Sevgi kasb tanlamaydi. Qara, bizniki kasb. Sevgi lavozimi tanlamaydi. O'lgur bu sevgi nimadir tanlaydimi? Sevgi sizni tanlaydi. Voy, asal, mencha chiroyli bola. Bilasizmi, rostdan sevib qolganman sizni. Sizni ko'rish uchun har kuni uyda musor tashiyman. Uyda banan po'chog'ini archganimda ham sizni eslayman. Saskan salaparmi? Xotin po'chog'ini archganimda ham sizni eslayman. Uyingizda boshqa shakldagi meva yo'qmi? Xullas, uydagi hamma musori ko'rsam sezib ketishasiz, asal. Sizni sevaman, shu kuchbek. Bo'l. Qara, paravor ekan. Ber. Женский lekin. Sana qilgan yaxshi. Ike, gapni olsa bo'ladimi? Ber. Tayyormisiz? Men sizni sevaman.
Men ham sevaman. Stop, olindi Shahlo rahmat. Rotor sevamanmi? Shu hidini qara. Bodringni po'chog'ini ushatib ketdi. Sen aytıyorsun. Yetiştiremem. İşletiyiz. Aslan ustasın. Ye. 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 Ne yapıyorsun? Qarachi. Ya tilla. Tilla. Zo'rg'a ketamiz Endi bo'yib ketamiz. Zo'rg'a ketamiz. Assalomu alaykum. Tegishli tashkilotdamiz. Davlat hududidan topilgan har qanday tilla davlatnikidir. O'g'rilik o'zi kelmaydi shular lekin. Tilla degandan chiqdi. Mudossal. Anaqa rahmatulloh dedik aka. Inoyat tilla deb. Qudratulloh. Svetosal. Ha? Bo'pti. Tilla. Tilla. Ashula aytyaptilar. Ashula. Tilim kurusun. Tilim kurusun. Tilgina mı kurusun? Shunlari qurib qoldi. O'ynashyotsizlarmi? Şu gam yo'q lekin. Yaxshi ham ozgina ushlab qo'yibman. Nima bu? Shampun. Tillaga o'xshaydi-ku. Mana aldamoqchi bo'ldilaringmi? Olib kelamayapti. Sen nimaga bo'lmish bo'lgansan bilasanmi?